تو تا کپ شروع بلد میشه برا سم بگیر اینکه مثلا جا آقایی چرا کوزگی دست نکرش migrantlarga shunaqa to'siqlar qo'yilgan, bundan hammani xabari bor. O'sha to'siqlardan o'tish juda ham qiyin bo'lib turibdi. Migrant xabarga navbatdagi murojaat Sankt-Peterburgdan keldi. Assalomu alaykum, men ismim Dilfuza, O'zbekiston fuqarosiman. Hozirda Rossiya Respublikasining Sankt-Peterburg shahridagi Leningradskiy oblastida kichik beton sexda oddiy oshpaz bo'lib ishlayman. Bu joyda xo'jayinim, ukam va o'g'limiz va yana ikkita ham qishlog'imiz birgalikda ish olib boryapmiz. Dilfuza muhojir talabalarning Rossiya oliygohlarida o'qish bilan bog'liq muammolari haqida gapiradi. O'g'limiz aslida studentlar Moskva shahrida Politexnika universitetining 3-chi kursini tugatgan. Shuni O'zbekistonga ko'chirish uchun ularga shu o'qishiga iltimos qilgandik, hech qanaqa yordam bo'lmagani uchun yana qolib ketdi. O'rtada o'sha kimlar bilandir yordam qilib kiritilgan. U bolalar ham o'zidan ortmadi, to'g'risi hech kimdan nolish yoki boshqa narsa yo'q. Hozirgi bizani eng muhim nima deydi, odamni asabiylashtirib shu kerak bo'lsa kasal darajasiga olib kelib turgan narsamiz bu o'g'limizni O'zbekistonga o'qishini ko'chirishimiz bo'lib turibdi. Chunki bu joyda o'g'limiz student bo'lgani uchun hech qanaqa registratsiyalar bo'lmayapti. Muhojir ayol bu muammolarga migrantlar uchun hujjatlarning qiyinlashtirilgani sabab deb hisoblaydi. Migrantlarga shunaqa to'siqlar qo'yilgan, bundan hammani xabari bor. O'sha to'siqlardan o'tish juda ham qiyin bo'lib turibdi. To'g'risi o'g'limiz ham unchalik ruskiyni, rus tilini yaxshi bilmaydi. O'shaning uchun ham tezlashib O'zbekistonga ko'chirish niyatidamiz. Dilfuza o'g'lining Rossiyadagi o'qishini O'zbekistonga ko'chirish harakatida. Sizlardan iltimos qilib turganim, men kimgadir bog'lanishim kerak bo'lsa yoki internet orqali men kabi ota-onalar birgalikda iltimos qilsa qayergadir murojaatimiz yetib boradimi, o'shalar haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumot berishlarini so'rayman, iltimos qilaman. Hammasi uchun oldindan rahmat, e'tiborsiz qoldirmaysizlar degan umiddaman. Murojaatchining so'roviga Rossiyada migratsiya va oilaviy masalalar bo'yicha yurist Zarnigor Omonullayeva javob berdi. Rossiyada o'qiyotgan talabalar O'zbekistonga o'qishlarini ko'chirishlari uchun O'zbekistonning davlat test markazida ro'yxatdan o'tish kerak. Ya'ni davlat test markazini onlayn sayti bor. Mana shu saytda ro'yxatdan o'tib, imtihonga tayyorlanish, imtihonning sanalari haqida ma'lumot olish va umuman imtihon o'tkazish tartibi bilan tanishishlari mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda Rossiyadan O'zbekistonga o'qishni ko'chirish faqat imtihon bilan amalga oshiriladi. Shuning uchun davlat test markazida markazning saytidan ro'yxatdan o'tib, imtihonga tayyorlanib, keyin imtihon sanalarida qatnashib, yaxshi natijalarni ko'rsatgach o'qishni O'zbekistonga ko'chirish mumkin. Xorijdagi yurtdoshlar, muhojirlikda o'zingiz duch kelayotgan voqea hodisalar, yutuq va muammolaringiz, fikrlaringiz va munosabatlaringizni bizga yozishingiz. O'zingiz olgan foto va videolarni ham Telegramdan Migrant Xabar akkauntiga yuborishingiz mumkin.